ham ancha vaqt o'yin amaliyotisiz qolib ketish ehtimoli bor edi. O'yin amaliyoti esa ayni pallada juda ham muhim. 4-Islombek Mamadkazin, 7-Ruslanbek Jiyanov, 8-Diyor Xolmatov. Jiyanov oldinga qarab ketyapti. Ruslanbek ichkariga kirmoqda. Kuchurenkani chalishga harakat qilib ko'rdi. U markazga tashlandi. Zarba esa darhol berilmadi, lekin biroz fursatni qo'ldan boy berayotgandek bo'lgan taqdirda ham baribir zarba bilan Navbahor hisobni ochishga muvaffaq bo'lmoqchi. 3-daqiqasi Vanya Ilich darvozani ishg'ol etdi. Nimaga ishora qilyapti? Kim biladi? Ruslanbek Jiyanov 7-8, Diyor Xolmatov 13. Timur Kapadze, biz esa takror lavhani ko'ramiz, keyin esa hakamlarni aytib o'taman. Bu yerda ofsayd yo'q edi. Pozitsion xatoga yo'l qo'yildi himoyachilar tomonidan. Ruslanbek Jiyanov bundan foydalanib oldinga qarab yurdi. Qanotni kesib bordi ichkariga qarab, ya'ni qanotida markaz tomon yurdi. Raqibni chalg'itgandek bo'ldi, sheriklarga uzatildi. Yuqoridan bu yerdan esa markazga tashlanib berilyapti. Atayin bu ish amalga oshirildi. Alex Fernandes tomonidan qarang. Jiyanov ham boshini ko'tarib ko'rdi Fernandesni. Endi Fernandesning imkoniyatlar bor edi o'zi. Navbahorning mana bu hujumni ko'ramiz. Ruslanbek Jiyanov yiqilib tushdimi, yiqitildimi? Hakam darhol nuqtaga ishora qilyapti. O'sha nuqtada juda yaxshi pozitsiyani egallagandi. Kubarsiga o'xshab ketar ekan. Mana bu oldinga tashladi. Yo'q, bu kadr sal boshqacharoq. Mana bu yerda qoqilib ketyapti. Jiyanov ustalik bilan to'pni oldinga tashladi. Pozitsiyani to'g'rilab olyapti, lekin faqat shuni ko'rish bilan cheklanish qanchalik to'g'ri bo'ladi agar faqat shuni ko'rayotgan bo'lishsa. Qoldi. Ruslanbek Jiyanov 16-daqiqada aniq tarzda, ishonchli tarzda zarbani amalga oshirdi. O'zi ishladi mana shu penaltini. O'zi hech kimni yaqinlashtirmadi. O'zi aniq tarzda amalga oshirdi. 0-2. Loko tezroq o'ziga kelish kerak. Takror va e'tibor bering. Mana shu kameraga kelishdimi? Said Azamat Mirsaidov bilan birga o'rtaga tepdi. O'rtaga. Kozlov o'zidan o'ng tomonga tashladi. Yengil o'tib ketyapti Shushnyar ichkariga kirdi, ortga qoldirdi. Temurxo'ja markaz tomon yuryapti. Temurxo'ja! Abduxoliqovning zarbasidan keyin xavfli vaziyat. Hozir mana shu lahzalarda Lokomotiv uchun gol o'ta zarur edi. Mana bu rakursdan ko'raylik. Qiyin ekan, agar Kuchurenko yetib keldi, u bo'ydor futbolchi to'g'ri darvozaga yo'naltirilgan ekan. O'tkir Yusupov. Yonib qayerga ketyapti? Kuchli tarzda aylantirdi to'pni. Poyonov to'pni oldirib qo'ydi. Diyor Xolmatov oldinga qarab ketyapti. Jiyanovning ortida bor va Jiyanov markaz tomon yurmoqda. Xolmatov ichkari kirdi. Xolmatov qarshi va aytilgan joriy mavsumda avvalgi mavsumdagidek emas deganlar. Hamada shu savol turibdi. Hozir Lokoning hujumi zarba e'tiborli tomoni Navbahor hisobni o'z foydasiga 2-0 ko'rinishga keltirgandan keyin xavfida zo'r zarba chiqdi. Navbahordagilar oxirgi daqiqalarda Lokomotiv o'yinchilariga yana shu o'yinchi Nikolay Ivanov chap qanotga pas. Markazga yetkazilgan to'p. Xolmatov qaytardi. Shushnarning zarbasi negadir ishonchsizroq chiqdi. Kuchliroq tarzda tepishi mumkin edi va qolanki xullas birinchi taym 2-0 16-daqiqaning o'zida mehmonlar foydasiga. Lokomotiv esa taym o'rtalari kelib ustunlikni oshira boshladi. Ketma-ket hujumlarni ko'rdik. Boshqa zarba bor bu yerda darvozabon. Ivanov to'g'ridan to'g'ri zarbani amalga oshirdi.
Oho, Ruslanbek to'pni egallab olyapti. Ruslanbek 1-1 dan foydalana olmadi. Kozlov vaziyatni bartaraf etdi. Hujum esa davom etadi. Loko darvozasi oldida yana bir vaziyat. Ikkinchisida ham bartaraf etishmoqda mezbonlar. 3-gol ortiqchalik qilib qiyin ahvolga tushib qolishi mumkin. Hozir esa 0-2 deb baribir harakat qilyapti Loko, lekin Navbahorning hujumini ko'ramiz. Yuqoridan uzatilayotgan to'p. Zarba bor. Saidov Samat. Tugaganda aytganimdek yana ko'ramiz. Ketdi mana. Xo'p, yuguramiz. Qanchalik to'p? So'z topishadi. So'z topish qiyin. Qanaqa qilib hozir o'tkazib yubordi? Nikolay Ivanov. Kolya. Jarima zarbalari xavfli, olisdan bergan zarbalari xavfli. Burchakdan to'pni to'g'ri darvozaga yo'naltiryapti. Bularning barchasi yaxshi, zo'r, lekin tezlik Jiyanovning oldida 0 bo'lib qoldi. Zarba. O'yinning zarbasi. Darvozabonlarni ko'p ko'rib turamiz. Lekin to'g'risi eslay. Zo'r bo'ldi mana bu pas. Temurxo'ja Abduxoliqov, Temurxo'ja qoldirdi to'pni. Zarba, gol! Voy! Ortidan tegdimi? To'p ortidan tegdimi? Nurlan Ibrahimov. Yana bir bor ko'ramiz. To'xtamayapti Loko. Rozi bo'lmayapti bu hisobga. Temurxo'ja o'zi tepdi. Hisobdan rozi bo'lib vaqtni o'tkazishadi. Bunaqasi uchrab turadi, lekin Lokoda bunaqa emas mana bu uchrashuv. Shoshnyap. Bosh bilan zarba. Darvozabon qaytaryapti. Mana boyagi vaziyat. O'tkir. Suq qaytarmoqda. Jiyanov. Ruslanbek. Qoldirdi to'pni sherigiga. Qondiq Ro'ziyev markazga pastlatib uzatdi. Zarba bor. Jiyanov. O'yindagi so'nggi zarbamidi bu? Balkim shunday soatiga qarab qo'ydi boshqa hakam ham. Va bo'ldi. Biroz to'p ortga qaytarildimi? Ko'chiboyev ichkariga uzatilganda hushtak chalmasda yakunlab olishga imkon beradi, lekin to'p ortga qaytarildimi? Bahs yakuniga yetganligini ko'rsatmoqda. Biz esa so'nggi hujumni takrorlab ko'ramiz. Rostdan ham aytib o'tganimizdek, bu bahsdagi eng oxirgi zarbaga aylandi Ruslanbek Jiyanov. Bugun gol urdi. Bugun hat-trick qayd etishi ham mumkin edi agar hozirgi vaziyatni golga aylantirib va boyaga zo'r reyddan amalga oshirdi-ku.